Nima uchun biznesingiz o'xshamayapti? Negaki siz faqat promotion berilgan vaqtida bitta joyga yig'ilyapsiz. Masalan, deylik, trening berish kerak. Treningda hamma kelmayapti-ku, lekin ertaga ustozingiz bitta mahsulotni sovg'aga bermoqchi bo'lsa, sizning eringiz yuboradi. Yoki tadbir bo'ladigan bo'lsa, tadbirda sizga sovg'a beriladigan bo'lsa, qaynonangiz yuboriladi. Yoki bo'lmasa, ertaga nimadir sizga sovg'a berilmoqchi bo'lsa, unda doimo uyingizda ovqat bormi, eringiz bormi, kimdir bormi, ota-onangiz bormi, hech qachon sizga qarshiliklar yo'l qo'yilmaydi. Nima uchun sizning biznesingiz o'xshamayapti? Biz doimo tekinga o'rganganmiz. Nima deymiz? Agar ustozim bepulim bo'lganida edi, treningni pulini o'zim to'lagan bo'lar edim. To'g'rimi? Deb aytasiz. Negaki doimo tekinga o'rgangansiz. Sizga doimo sovg'a berilishi kerak. To'xtab tur, men qachon rivojlanaman? Nima uchun treninglarga kelishingiz kerak? Ya'ni nima uchun yoki treninglarni olib borishingiz kerak? Negaki shogirdlarning sizga nisbatan sharti kamayishi uchun kerak. Nima uchun? Aynan treninglarda xato va kamchiliklarimizni ko'ramiz. Aynan treninglarda qanday ishlashni o'rganamiz. Endi sizning o'zingiz bir oyda bir marta bilim olishingiz uchun, ya'ni ofisga borishingiz uchun, rivojlanishingiz uchun bir kun vaqt ajratmas ekansiz, hech qachon hech kim bo'la olmaysiz. Men kecha aytdim qizlarga, hurmatli liderlar dedim. Bitta odam dedim, 14 soat yo'l bosib, bir oyda bir marta sizning treningingizga kelmas ekan, undan nima kutyapsiz dedim. U sizga qayerdan bir oyda bir marta 14 soat yo'l bosib kelib, o'zi uchun vaqt ajratmas ekan, qayerdan u avtopromotion oladi? Qayerdan u uy oladi? Qayerdan oyga 15 ming dollar, 80 ming, 100 ming dollarga chiqadi? Hech qachon. Siz o'zingizga o'zingiz o'ylaring. Agar men biznes uchun vaqt ajratmas ekanman, hech qachon sizga biznes pul bermaydi. Bizning xato qayerda? Bizning xato birinchi navbatda faqat pulni o'ylayotganimizda, rasxod o'ylayotganimizda. Oldin pul topib olay, keyin boraman. Oldin pul topib olay, keyin qilaman. Ustoz, hali pul topmadim-ku deb aytasiz. Hali pul topishingiz uchun ham hozir kelishingiz kerak. Hozir keyinchalik pul topishingiz uchun ham hozir 10, 14, 2, 3 soatlab yo'l bosib kelishingiz kerak. Mana shu vaqtida biznes o'xshaydi. Oldin natija qilay, keyin bo'laman degan narsa bo'lmaydi. Oldin o'qiymiz, o'rganamiz, imijingizni o'zgartirasiz, so'zlaringizda o'zgarishlar paydo bo'ladi. O'zingiz o'zgarasiz, keyin insonlar sizni eshitishni boshlaydi. Nima uchun insonlar sizni eshitmayapti? Negaki sizda natija yo'q. Natija bo'lishi uchun esa siz bir oyda bir marta 2 soat, 3 soat, 10 soat, 14 soat uzog'i bilan yo'l bosib bitta joyga rivojlanish uchun bormas ekansiz. Siz doimo uyda nolib o'tiradigan inson bo'lib yuraverasiz. Ustoz menga o'xshamayapti degan so'zlar bilan ovvora bo'lasiz. Qachonki bugundan boshlab biznesga vaqt ajratasiz, ustozingiz kel degan joyga kelasiz, bor degan joyga borasiz. Negaki bizda doimo ustozning pulini sanash bor, lekin ustoz qayerlarga boryapti, nima ish qilyapti, necha soat vaqt ajratyapti degan tushuncha yo'q. Bugundan boshlab o'zingiz bilan o'zingiz shartlashishingiz kerak. Negaki eng og'ir narsa, bilasizmi? Disiplina haqida ko'p eshitganmiz. Disiplina bu jamoadan oldin o'zingiz bilan o'zingizning disiplinangizni to'g'rilashingiz kerak. 9:00 da chiqib ketish kerakmi? 9:00 da chiqib ketish kerak. Bizda esa doimo 9:00 da chiqib ketish emas, 9:00 da uyda o'ralashgan holda chiqib keta olmaslik bor. Ya'ni soat bilan ishlashishni o'rganishingiz kerak. Kimlar o'zini ko'rdi?